Mana shu stanogimiz. Mana. Endi hozir loy tayyorlayapmiz. Hozir shu loy tayyorlab olib, omishalkada hozir loy tayyorlayapti bolalar. Kuyamiz. Shlaka bulo chiqishini ko'rasizlar video davomida. Hammasini ko'rib borasizlar akalar. Telefon nomerlar, Telegram silkasini qo'yib qo'yganman. YouTube'da opsiyasi ko'rsanglar aka bular. Mana. E, mana o'si ham tayyor bunda daje g'isham chiqarib ko'rdik xudo xolasi. Yaxshi. Kraska qilsak bo'ldi. Ama samodelni tayyorlangan, qo'lda tayyorlangan stanoylar. Mana o'zi ko'rinib turibdi-ku. Hammasi. Mana. Bunisi endi bunga nisbatan sal baquvvatroq bo'ldi. Mana. Bunikida ikkita vibrator. Tepasidagi vibrator, aşağı hammasi zavodskoy vibratorlar. Tagida ikkita vibrator. Ha, tepadagi motorlari mana haqiqiy Xitoy qana qo'ygan bo'lsa shu. Faqat buni bitta plus tarafi bu reduktori Xitoydiki emas. Sabab reduktori o'lib kuydiradi, mana shestirnasi o'lib qolaveradi. Ha, bu ham rossiyski. Bu ham reduktori rossiyski, yaxshi. Ama şu nimasi shestirnasi o'lib urganligidan rossiyski qo'yyapmiz mana. Buniki ham mana shu vibrator i tagidagi vibrator bunda bitta. Sal ovozini pastroq qilamiz dedik. Ikkita bo'lsa bitta shovqin bo'lib ketyapti. Shunaqa gaplar akalar. Ay. Gaplashaveramiz, Telegramlarim bor. Mana shu akalar, boshqa gap yo'q. Yana nima deyish mumkin? Qoliblarni ham o'zimiz tayyorlaymiz mana. Ana qoliblarni ham o'zimiz tayyorlaymiz. Tumaloq g'ish chiqadi, qanaqa g'ish chiqadi mana, bundan chiqadi. O'ta tiniq chiqadi. Boshqa gap yo'q. Endi qo'lda bir qator terilgan, noldan terilgan. Bu hali Xitoydikini perdelka qilib yoki remont qilinmagan. Bu ham shu ko'chadan eski temirlardan olib, profillardan, baquvvat rossiyski profillardan qilingan. Qalblarimiz bor, mana. Qalb zakaz qiladiganlar bo'lsa, qalb ham qilib beraveramiz. Shunaqa gaplar aka, boshqa gap yo'q. Yana nima deyish mumkin? Yana mana shu bola meni shogirdim. Mana akalar. Qo'llab turasizlar, like bosib obuna bo'linglar. Ko'p obunachi anaqalarimiz promotor bo'lyapti turgan odamlar ko'pi obunachi obuna bo'lmasdan ko'rar ekanda. Agar ilojisi bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar. Like bos, qo'llab turasizlar aka. Hozir g'ish kuyamiz, g'ishini ko'rasizlar, kuyish jarayonini. Mana hozir boshladik. Mana yangi stanok. Mana bu birinchi g'ishi. Mana bu ikkinchi g'ishi. Mana. Hozir ko'ramiz. G'ish chiqarsin. Mana akalar. G'ish. Yana tushir, yana bitta chiqaraylik. Sekin paddonni olib. O. Lapatkini yapdi. Bo.
Mana qaliblar ham bor mana. Zakaz qiladiganlarga qalib tayyorlab beramiz. Stanok. Tökke ehtiyat mı? Lapat kemen kesip koymayın kabel gırs etkisi. Yaşşıla birincisini zor vergen ama haddi şu aşçasından pırslayın. Onlar taşa ol üstüge özü loy ol. Ha bırakanı loy yap geçin. Yine bir de bas koy pasını. Ol. O ayağın tayıdan taşa var geri yetmiyor kosa. Mana. Mana qilish. Agar sizlarga ko'rsatsam, endi sizlarga mana, mana. Bo'lmadi yana. Mana akalar. Baho beraverasizlar o'zingizlar. Xudo xolasa qirralari joyida. Mana. Razmeriga gap yo'q, joyida razmeri. Mana akalar. Mana. Qasdan o'tib yursa tamam. Mana akalar. Aynen, şunçalı bolat da. Xitoydakidan farkı yok. Mayli, salomat bo'linglar, ko'rishguncha. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz, obuna bo'lamiz. Mayli, salomat bo'linglar, ko'rishguncha.